Atigi 4 800 000 so'm evaziga bizni do'konimizdan солярка li nasos xarid qilishlar mumkin. Eng arzon va suvni ko'p tashlab beradigan nasosimizni xarid qilishlar mumkin. Bular qanaqa nasoslar bo'ladi? Bugun sizlar bilan tanishtirib o'tib ketaman. Bu klassik motorimiz bor. Mana 100 talik, 120 kub suv tashlab beradi. 7 metr, 8 metrdan bemalol so'rib olaveradi. Ham stator, mana ko'ryapsizlar, ham stator, ham tortmada ishlasalar ham bo'ladi, akalar. Xo'p, ballonlar mavjud. Bundan tashqari 4 800 000 so'm evaziga Gorizont firmamiz bor. Garantiyasi bilan qilib beramiz. Ham bu ham stator, ham tortmada ishlasalar ham bo'ladi. Bu ham 110 kuba, 120 kuba suv oralig'i suv tashlab beradi va so'rish tarafi 8-9 metrdan bemalol so'rib olaveradi. Bundan tashqari yana bitta firmamiz bor. Hachu brendimiz, bu benzinga ishlaydi. Bu ham garantiyasi bor. Va akalar, benzin расход ga kelyapti turadigan bo'lsa, 1,5 litr, 1 litrdan 1,5 litrgacha ichadi. Xo'p, og'zi 150 talik, akalar, so'rish tarafi 8-9 metrgacha, mana buni ham бирка sini ko'rsatib o'tib ketaman. Mana 180 kub suv tashlab beradi. Xo'p, akalar, mana ko'ryapsizlar, mana shu bunday 4 800 000 so'mga 3 xil variantdagi nasoslarimizni xarid qilishlar mumkin. Bundan tashqari benzinli nasoslarimiz ham mavjud. Bularimiz, akalar, eng arzoni 970 ming so'm emas, 950 ming so'mdan qilib beramiz. 76 ta nasoslarimizni o'zi benzinga ishlaydiganlar hamda, akalar, gazga ishlatsalar ham bo'ladiganlari bor. 1 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Xo'p, uni ham kam ketgan qilib beramiz. Xo'p, akalar, mana shu ko'rib turgan 76 nasoslarni bemalol xarid qilishlar mumkin. Va kattaroq nasos qidirayotgan turgan akalarimiz uchun mana shunday klassik motorimiz bor. Bu 150 talik og'izli, ham stator, ham tortmada ham ishlasalar ham bo'ladi. Bu ballonlari ham bor, akalar, bemalol dala dashtda olib kelsalar ham bo'laveradi o'zlaring. Xo'p, akalar, bunimiz 200 kub suv tashlab beradi. 15 metrgacha balandlikka olib kelsalar ham bo'ladi hamda 7 metr, 6 metrdan bemalol suv tortib olaveradi. Bu og'iz 150 talik. Расход ga kelyapti turadigan bo'lsak, akalar, расход i 1,5 litrgacha ichadi. Endi нагрузка ga qarab oshishi mumkin. O'zi aslida 1 litrda yozilgan kitobida. Xo'p, akalar, kimga shunaqangi nasoslarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasa mana bunday benzinli nasos yoki bo'lmasa mana bunaqa avtomat nasoslarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiraman, bemalol telefon qilib xarid qilishinglar mumkin. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.